Bir kitobda Hazrat Abu Bakr radhiyallohu anhu bir mushrik bilan garov o'ynab yutib chiqqanliklar haqida o'qib qoldim. Hozirgi paytda ham garov o'ynash mumkinmi? Ha. Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning bir mushrik bilan garov o'ynaganlari ma'lum va mashhur bir qissadir. Bu garovga asosiy sabab o'sha vaqtdagi katta voqealardan birini bayon etib, Qur'oni Karimda oyatlar tushishi bo'lgan. O'sha vaqtdagi dunyoning eng kuchli ikkita davlati, Pars va Rum imperatorliklari orasida qattiq jang bo'lgan. O'sha Fors va Rumlar urushayotgan paytida bu ikki imperatorlikni borida Makka-i Mukarramada musulmonlar va mushriklar ham o'shlarga qarab ikkiga bo'lingan edi. Rumliklar ahli kitob bo'lganlari uchun musulmonlar ularga tarafdorlik qilishar. Forslar mushrik bo'lganliklari uchun arab mushriklari ularga tarafdorlik qilishar edi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning davrida Fors va Rum imperatorliklari orasidagi bo'lgan navbatdagi urushda forslar g'olib keldilar. Bundan ularning tarafdori bo'lgan arab mushriklari ham g'olib keldi. Musulmonlar ahli kitob mag'lub bo'lganlaridan mahzun bo'ldilar. Ana shunda Alloh subhanahu va taolo Rum surasining dastlabki oyatlarini tushirib, quyidagi marhamatni qildi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Alif lam mim. G'ulibatir rum. في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. الله تعالى bu ayetlerde haber verdi. Alif, Lam, Mim. Rum mağlup boldu. Yerinin bir tarafı da. Ana ular, yani Rumlikler, özlerinin mağlup bolganlarından son, tez de galip bolurlar. Bir neçe yıllarda. Mana shu oyat tushganda mushriklar istehzo bilan kuldilar. Qandoq qilib bugungi kunda sharmandalarcha mag'lub bo'lgan Rum imperatorligi dunyodagi eng baquvvat va ularni parchalab tashlagan Fors imperatorligidan bir necha yil o'tib g'olib kelishi mumkin degan savolni berdilar. Haqiqatan voqealik bu ishni bo'lishini tasdiqlamas edi. O'sha paytda Fors imperatorligi juda ham baquvvat edi. Rumliklarni qaqshatqich zarba bilan mag'lub etgan edilar. Rumliklar mag'lub bo'lishni bo'yinlariga olgan, ularning o'zlari ham bir necha yildan so'ng Forsliklarni mag'lub etishlariga ishonchlari yo'q edi. Lekin Alloh taolo yuqoridagi oyatlarni tushirib, bugungi kunda Rumliklar mag'lub bo'lib turgan bo'lsalar ham bir necha yil, atigi bir necha yildan keyin ular g'olib bo'lishini xabarini berdi. Bunda mushriklar kulishib aytdiki, mana Muhammadning Robbisi hech voqelikka to'g'ri kelmaydigan gapni aytyapti. Bu hech qachon bo'lishi mumkin emas. Ko'ramiz, qani bo'lib bo'ladimi, yo'qmi degan ma'nodagi gaplarni aytdi. Shunda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu sodiq mu'min musulmon o'laroq Qur'onda kelgan har bir so'zni, har bir oyatni tasdiq etib iymon keltirgan kishi o'laroq mushrikka qarshi gap ochdilar va albatta Qur'onda xabar berilgan narsa kelajakda bo'lishi muqarrar ekanligini gapirdilar. Oradagi tortishuv garov o'ynash bilan tugadi. Ana o'sha garovga ko'pgina tuyalar qo'yildi. Bu ish sodir bo'lgandan so'ng Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu payg'ambarimiz Muhammad Mustofa sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga borib bo'lgan majoroni va bir mushrik bilan Rumliklarni tezda mag'lub bo'lishi haqidagi gapni tasdiqlab, oyatini tasdiqlab garov o'ynaganliklarini aytdilar. Shunda payg'ambarimiz alayhi salatu va salam
garovga qo'yilgan tuyalarni sanini yana ottir, san albatta inshaalloh yutasan, dedilar. Hazrat Abu Bakr Siddiq Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning aytganlarini qildilar. Ana bir necha yil o'tib, 10 yildan oz bir muddat o'tib, Alloh subhanahu va taoloning tushirgan mo'jiza oyatining ortidan kelgan mo'jiza hodisa bo'ldi. Voqiylikka qaramasdan, barcha omillarga qaramasdan o'sha paytda, demak, rumliklar qayta urushda forsliklarni, demak, parchalab g'olib keldilar. Allohning gapi rost chiqdi. Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu mushrik bilan garov o'yinida yutdilar, bir qancha tuyaga ega bo'ldilar. Endi savoldagi ana shunday garov o'ynash bugun ham mumkinmi degan qismiga keladigan bo'lsak, albatta hozirgi paytda bu kabi garov o'ynash mumkin emas. O'sha paytda ham Hazrati Abu Bakr Siddiqqa mushrik shaxs bilan garov o'ynaganliklari uchun, Allohning kalomini tasdig'i uchun bo'lganligidan, demak, ruxsat berilgan. O'sha kabi, demak, Allohning dinini tasdig'i uchun, quvvatlash uchun mushriklar bilan, boshqa dindagilar bilan garov o'ynasa bo'ladi, lekin mu'min musulmonlar bir-birlari bilan bu shakldagi garov o'ynashlari mumkin emas.